ajonligimiz bab ko'chada magazinga chiqishingiz bor, ko'chaga chiqishingiz bor. Aytgan kelganlarni trenerga shu Bektemir menda xafa bo'ldi. Shunaqa deb aytgan, men trenerovkaga boraman, 1 soat meni sentrda turamiz, guruhda. Meni tema qilyapti murabbiy. Ana Bektemir o'zi ham biladi, bu yil keldi, ko'rdi, qanaqa qiyinligini. Bilan Kapadzening o'rtasida qanaqadir muammo borligi. Va aynan shu muammo sababli Kapadze sizni chaqirmagani haqida aytdi. Qanaqa muammo haqida gap ketyapti? Aziz bo'lni kelganda bilmasam. O'zini fikrimi, o'zini o'yinchilari bormi? Men bilan Sherzod Esonovda Fransiya posolstvosiga bordik. Uyiga borib, vizaga topshirib chiqdik. Bu qanchalik to'g'ri? Xarakteringiz og'irligi haqidagi gap so'zini. Hozir lekin oxirigacha kutdim. Shu bo'lib qolardimi? 22-talik sostav zayafga chiqishiga 2-chi kunim ekan chiqdi. 2-chi kungacha kutdim. Xo'p, nimaga aynan katta jamoalar bilan o'yinda katta o'yin ko'rsatasizlar va boshqa paytda boshqacha o'yin? Shuncha muddat biz oldingizga kiradi ko'rganman. Nima hol bilan o'zingiz bilasiz qanaqa ziddiyat, prinsipiallik bor. Prinsipiallik bor. Shunga yarasha baribir nastroy kuchli bo'ladi. Xo'p, mana o'yinni sotdi degan gap qayerdan chiqdi bo'lmasa? G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat, tezkor munosabat, o'zingizni ring qurolidek his eting. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo hushyorman. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Ana men futbol podkasti navbatdagi son. Bugun Andijonni ikkita raketasini chaqirganmiz. Bektemir Abdumannonov va Farhod Sohibjonov bugun suhbatda bo'ladi biz bilan. Yigitlar xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xursand bo'ldim. Vaqtingiz bo'lishiga qaramasdan iltimosimizni yerda qoldirmaganingiz uchun. Agar tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Boshlaymiz. Xo'p. Kimdan boshlaymiz? Bu yerda hozir ikkalaligiga ham bir vaqtda beriladigan savollar bor va shu bilan birgalikda personal savollar bor alohida-alohida. Bektemirdan boshla. Nimaga? Katta sahnaga ertaroq chiqqan yaxshi. To'g'ri. Lekin erta chiqishmasdi muhimi, muhimi uzoqroq qolish. Shu esdan chiqmasin. Ketdik, bo'lmasa sizdan boshlaymiz. Sizni juda ko'pchilik juda xarakteri og'ir futbolchi deb aytadi, o'ylaydi, bu haqida yozadi. No, hayotda aslida unaqa emasdek taassurot ham yo'q emas. Gaplashib ko'rgan odam sifatida nima deb o'ylaysiz? Bu qanchalik to'g'ri? Xarakteringiz og'irligi haqidagi gap so'zlar. Yo'q, hammasi noto'g'ri. Fake mi? Fake bo'lishi ham mumkin. Men hali hech qaysi trener bilan xo'pol muomalaga bormaganman. Yordamchi trenerlar bilanchi? Bekobodda bo'lgan. Mana mana shundan boshlaymiz, ketdik. Bekobodda bo'lgan, no glavniy trener o'sha Chernogoriyaning treneri bo'ladi. Bunaqa muammo bo'lmagan. Veshka Stoykovichmidi? Veshka Stashevich. Stashevichmi, Stoykovichmi, tez aytib bilmaydi. Keyin mana o'sha Metallurgga borganda ispan treneri edi, Luis Hernandez. U borganimda uje yoqtirib qolib, uje o'ynatishga harakat qildi. O'rtoqlik o'yinlarda uje 3-4 ta o'yinda ko'rsatdim o'zimni. Birinchi Olmaliqqa bordik shu. Mani o'sha zamin dedim, zaminda oxirgacha qolib qoldi. O'yin bizni hisobga 1-0 yutdik, qaytdik, keyin aytayman, menga ke o'ynash uchun hech bo'lmasa ertaga dublga qo'yaring mani dedim unga. O'sha tarjimon bilan kirdi dedi. Yo'q dedim, men seni dublda o'ynashga olib kelmaganman dedim. Men o'sha Olimpikdan o'tgan paytim. Keyin shu o'ynadi. Bugunsa abet bo'ldi, qarayman dublda bolalar ketyapti o'yinga. Endi menda trenerovka, abitdagi trenerovkamiz bor bizda, keyin Toshkentga dam bir kun. Aman uchta trenerovka qilgandan ko'ra o'yna kelay deb yana kirdim xonasiga. Endi bu o'zingni xohishing dedi. Men dedi, seni bu yoqqa dublda o'ynashga olib kelmadim, yana qaytaryapti. Men o'zim xohlayman shu borib o'ynab kelay.
menga o'sha kerak o'yinni du bilmay yoshlar 18 yosh bo'ladimi bu harakat qilib o'ynab kelaman deb ketdim shu bilan Olmaliqqa bordim. Borib keldim. Akayim kim bilan o'ynadinglar? Ha, du bil. Ular yaxshi U21. Bizda endi o'sha yoshlar ko'proq. Bordim, o'zimni ko'rsatdim. O'yinni syomkasini keyin so'ragan ekan. Keyingi o'yinda o'zi startiy safda qo'ydi meni. Asnovada. Keyin shu bilan 12 ta o'yin bo'lgan bo'lsa 12 ta o'yinda o'ynadim. Bu yoqda statistika hammasi yaxshi bo'ldi. Trener ishonchini oqladim. Keyin qishgacha biz bilan edi. Qishda ham biz bilan bo'ldi. Keyin bizni zborimiz Turkiya bo'lish kerak edi. Atmen bo'ldi. Keyin biz Bekobodda qorda trenirovka shamolda bo'ldi. Umuman trenirovka bo'lgani yo'q bir oy pashti. Keyin biz Toshkentga keldik. Zborga. İkita ham o'rtoqlik o'yini bo'ldi. Loyda o'ynadik. Keyin shu bilan chempionat boshlab ketdi. A bizda ikkita tur boshida Neftchi i Navbahor bo'ldi. Ikkalasida ham ikkita o'yin yutqazib qo'ydi. 3-0, 3-0. Keyin уже ispandi trenerni uni qaytarib yuborishdi Madridga. Yo'q, qaytarishmadi menimcha. Uni anasi oilaviy sabablarga dedi, lekin menimcha o'zlari ketkazishdi deb o'ylayman. Endi 3-uchinchi o'yinda biz uyda o'ynadik, Qizilqumga yetdik. Unda ham o'sha ispan treneri edi. Ishonch bildirsa bo'lardi, chunki ikkita o'yin o'sha biz chempionat boshlagan paytda Neftchi Navbahor gigantlar bilan, katta komandalar bilan boshladi o'yin. Keyin o'shandan keyin 3-uchinchi turdan keyin murabbiy ketdi, o'sha boshqa trener keladi dedi bizga. Biz o'sha Paxtakor bilan o'yinda o'sha yordamchi trenerlar bilan chiqdik. O'sha yangi murabbiy keldi, biz men o'sha bir ko'rik o'ynadim o'sha yerda. O'zimni ko'rsatdim. Har tomonlama bizda endi o'yin sxemasi 5 ta himoya, 2 ta oldida hujumchi, 3 ta o'rtada. Endi mana stilim 3 ta hujumchi bilan kelmas keladi. Endi kreyda o'ynaganman yoshligimdan. Keyin bizda stil shunaqa edi. O'sha Zabitulla O'rinboy ko'p berardi. U to'pni yaxshi saqlayd qilardi. Sizlar variant berasizlar ungacha. Men orqasiga ochilardim uni. Endi oyog'ini o'sha o'ziga ochlardi. O'yin stili shunaqa edi. Zabihul O'rinboyevga berilardi. U saqlanib qilsa, zaten kech qamiz bo'lmasa, orqaga o'tiramiz. Shunaqa o'yin edi. Xo'p, nimani tarashgansiz yordamchi murabbiy bilan? Ikkinchi ko'rik boshlandi. Men bitta o'yin o'ynadim. O'sha Neftchi bilan 90 minut o'ynadim. Keyin undan keyin o'yinda Navbahor bilan yo'qman 20 talikda umuman. Hech nima konflikt bunaqa trenerlar bilan hech nima bo'lgan trenerovka qilmayman. Shunchaki yo'q bo'lib qoldingiz. Ha, qo'ymadi. Keyin 20 ta edi, yo'qmi? Keyin undan keyin Qizilqumga boryapmiz. Qizilqum bilan o'yinda 65-chi minutdami zamindan qo'ydi. 90 da urdim. Keyin uji men keyingi o'yinga uji men tayyor men deb o'ylayman uji. Sastavga paxta ko'rib chiqishimiz kerak. Paxta ko'rib o'yin keyin zaminda o'tiribman. Birinchi taym tugadi, 1-0 bo'lyapti, yutqazamiz. İkinci tayim bari boshdan qo'ysa kerak deb o'yladim, qo'ymadi. 5 minut o'tdi, uji meni sana razmika qilaver dedi trener. Xuddi bu yoqda polani yonida razmika qilib turibman. 62-chi minutmi shunaqa bo'ldi. Meni chaqirdi trenerlar. O'sha yordamchi trenerni chaqirdi, o'zbeklar. Uni yonida yana bitta ana yordamchi trener bor edi, o'sha o'zi bilan kelgan. U chaqirmayapti-da, yonidagi chaqirdi o'zbek. Keyin chaqirdi, bordim. Mani kak anoyda kak mafit administrator deb qoldim yo'qda. Borib Damirga aytdi, Damir Temirovga. U razmiga qilsin deyapti. Ha, siz jamoadoshingizga borib siz aytasiz. Ha, men shunaqa qilishim kerak ekan. Bordim. Keyin men yoqib o'tdim orqa tomonga Damirga ketdim. Razmiga qilar ekansizdim. Keyin o'tdi oradan qanchadir vaqt o'tdi, Damirga ketdi. Damirga borgandan keyin meni yana qaytadan chaqiryapti. Keyin sen dam olib turar ekansan deyapti yana. O'sha u glavniy trener yo yonidagi yordamchi trener ham gapirmayapti menga. O'sha mahalliy murabbiylar. O'sha Bekobod murabbiylar bor ikkita. O'shada gapiryapti-da menga. Xo'p, deb ketdim, orqaga qaytdim. Endi orqaga qaytayotganimda keyin o'sha bosh murabbiy davay ti тоже chiqasan сразу dedi. Bo'pti, shunday forma kiydim-da tushib o'ynab ketdim. Keyin o'shandan keyin bo'lgan konfliktlar bo'lgan o'sha trener bilan men xafa bo'lib ketganman. O'shani u aytgan ekan glavniy trenerga, shu Bektemir menda xafa bo'ldi, shunaqa shunaqa deb aytgan. Men trenirovkaga boryapman, bir soat meni sentrda turibmiz, krugda meni tema qilyapti murabbiy.
mani yordamchi trenerlarim ham hammasi men uchun. Men bilan qanday gaplashsam, o'shanga gaplashsam, meni gapirdi, gapirdi. Keyin o'sha trenerovkani. Veshko gapirdi bu narsani. Keyin o'sha trenerovkani o'zida, keyin o'sha Bekovodi murabbiy bilan o'sha urush ketdi-da. Trenerovkani o'zida. Sola-sol bo'lganmi shunda? Sola-solam bo'lgan. So'k shey shunaqa. Yo, qarang, siz bu bunaqa erta, o'zi bizda yosh futbolchilar juda ham tortinchoq, kattalar nima desa, xo'p deb ketaveradi. Juda bizni tarbiyamiz, mentalitetimiz shunaqa, endi futbolchilarda ham shu narsa bor. No, sizda bu yoshda buncha xarakter qatdi? Va oldinda o'zi bo'lganda murabbiyda ko'p bo'lganda Dilshod Nuraliyev bo'lardi, akademiyada. Kayt silovoy mas'ul azartni futbol ko'rsatishni xohlar. Oddiy momentda ham olib qo'yish kerak o'sha turdi. Bu agressiya. Agressiya. Aha. Bu hikoya biz shunda to'xtatib turamizda, chunki buning ikkinchi qismi bor. Yana bitta narsa so'rayman. Sizga savolim bor. Sizni juda ham ko'plab Andijon futbol klubi muxlislari o'sha Jama Pro Ligiga tushib ketgan paytda ketmaganingiz uchun tashakkur aytdi. Avvalo shu omonatni yetkazib qo'yi. Xo'p, mana sizni mavsum mana karyeringizni olib qaraydigan bo'lsa, podyom endi bo'ldi. Mana ko'tarilish endi bo'ldi. Mana o'tgan mavsumning yarimi va bu mavsum. Nimani evaziga? Ko'proq vaqtliroq qilyapsizmi, ko'proq mashq qilyapsizmi yo futbolga jiddiy qaradingizmi? Yo, o'zi oldindan yaxshi o'ynardim-da. Yo, bo'lga yaxshi qaralgan bu, chunki orzuim degan narsa, orzuimdagi sport bu. Bunga jiddiy qarab kelganman. Endi omad keldi deb o'ylayman. Yo. Omad keladimi, unga yurib borish kerakmi? Unga yurib borish kerak, mehnat qilish kerak. Mehnat qildim, beryapti Xudoga shukr. Xo'p, sizda ozgina hayajon bor, shuning uchun sizga ham bitta shunaqa yomon savollardan beramiz, Bektemirga bergan savollardan. Andijon jamoasini men birinchi yili Superligaga ko'tarilgan yili juda keskin tanqid qildim. To'xtamasdan butun mavsum tanqid qildim, futbol o'ynamadinglar chunki. Oldingi tepada bitta odam sahnani qisiq qiladi, bo'lmasa orqada 5 ta odam turadi. No, lekin Andijon yillar o'tib, mana yillar o'tib, sekin-sekin o'z o'yinini modernizatsiya qilib, mana 4 taga o'tdinglar. Xotirjam 4 ta bilan pressing qilyapsizlar. Bunga respekt. No, lekin o'sha birinchi Superligaga chiqqan paytingizda faqat standart, faqat ikkinchi qavat. O'sha futbol qanchalik futbolchilarga salbiy yoki ijobiy ta'sir qildi o'sha paytda o'ynalgan strategiya? Chunki Pro Ligada ko'rgan bo'lsangiz, Polni faqat standartdan. Shunaqa, 90 ni kutib turasizlar, 90 bo'ladi, keyin bo'ladi golni. Comeback qildik faqat. Kumikovda trenerli paytida ko'proq nima qildik? Shu standartdan orqaga yotib, kontrataka chiqib, keyingi yilga ham shu ta'sir qildi deb o'ylayman. Keyingi yilda ham ba'zi trener almashgan bo'lsa ham, borlarda stil qoldi ba'zi. Stil ozgina qoldi, keyin-keyin uni rivojlantirib, boshqa strategiya 4 aytganingizdek 4 ta zashda bo'lib oldiga chiqishni boshladi. Xo'p, qarang, mana o'sha 5 ta bilan o'sha o'yinni bir 70 daqiqasi orqada bo'lib, oldinga tepib, mana shunaqangi futbolda futbolchi maza qiladimi? Yo'q. Tim bowling boz ustiga, o'zbekcha so'z ishlataylik, boz ustiga qanot vingerlari umuman o'yindan chekida qolib ketib qoladi bunaqa o'yinda. Ko'proq orqada ko'p kuch ketadi qanot vingerlarida. Orqaga ham yordam berasiz, ham oldiga qanotdagi duelligi borasiz, to'plashgani. Kuch ko'p ketadi. Bu juda qiyin futbolchilarga, o'zi mana Bektemir o'zi ham biladi, bu yil keldi, ko'rdi qanaqa qiyinligini. Ha deb orqada o'ynab, oldiga chiqib, u juda qiyin. Mana Andijon jamoasini hozirgi holati, mana bugungi kunga kelib hozirgi holati, o'yin ko'rsatayotgan o'yini yoqimli, ancha nima deydi, qo'shgansizlar. No, lekin o'tgan yilgi Xebay bilan o'ynagan Andijon bilan bu yilgisini o'rtasida endi men o'zim fikrim bo'yicha taktik tomondan juda katta farq ko'ryapman, chunki men o'ylayman hozirgi Andijon kuchliroq Xebay bor Andijondan ko'ra, chunki oldinda Zavirshenye ya'ni finishni qilardi u, butun jamoa shunga o'ynardi, asosiy maqsad xato qilmaslik edi. Men Andijonni erta pressing qilganini ko'rdim. Men buni hech qachon ko'rmasam kerak deb o'ylagandim. Faqat ikkinchi zonada markazda kutib olasizlar deb o'ylagandim. Men Neftchi bilan o'yinmidi, qaysidir o'yinda 4 kishi bo'lib oldinga borganingizni ko'rdim, darvozabonga bosim qilgan.
Mana bu stilni o'zgarib borishiga nima sabab bo'ldi? Yo bu oldindan o'ylangan rejamidi yoki mana bunaqangi futbolchilarni joniga tegyumidi o'zi? O'zimizga ishonchimiz yana ham oshdi. O'tgan yili ko'rgan bo'lsangiz, boshida siz aytgandek unaqa bo'lmadi. Keyin hamma komanda bilan o'ynasa bo'ladi ekan degan bolalarning fikri hammasi uyg'ondi, boshqacha o'zgarish bo'ldi. Masalan, trenovkada boshqa joyda hamma narsani trener aytgandek qilasiz. Polan ichida baribir bil bo'lmaydi, har xil holat bo'ladi. Hamma futbol o'ynash hozirgi zamonaviy futbolda nima bu? Futbol bir-birini o'ynash nima desa bo'ladi? Hamma o'ynay olyapti bir-birini. O'ynalayapti. Bizda ham shunaqa nima uyg'ondi, chunki pressing qilsak, ataka shu yerda tugaydi. Agar orqaga yotsak, yana orqaga qaytib, yana oldiga chiqquncha juda ko'p vaqt o'tkazasizlar, kuch yo'qotasizlar. Ketadi. Ancha o'zgarish bo'ldi komandada. Aha, ya'ni bu murabbiylar shtabini o'ziga ishonchi ortganidan keyin sodir bo'ldimi shunda? Shunaqa bo'layaptimi? Ham trenerlik shtab, ham o'zimiz futbolchilar. Mana bitta savol berib, bugungi kunda O'zbekiston Superligasida aytmayman qaysi futbolchiligini, bir futbolchi aytgan edi, har bitta jamoada o'sha viloyatda o'zini vakili bo'lishi kerak, lideri bo'lishi kerak. Bitta emas, ikkita uchta bo'lishi kerak. Tokio ertaga jamoasi yutqizib qo'yganda ko'chaga chiqishga, samovarga chiqishga, oshnog'asini oldiga chiqishga uyalish kerak. Shunaqa mahalliy futbolchi bo'lishi kerak har bir jamoada degan. Andijon mana shu tendensiyani qattiq ushlab qolgan yagona jamoa bo'lsa kerak Superligada hozir. Bu tendensiyani ushlab qolgan, buni ham qanaqadir ta'siri bormi o'yinlarda? Mana shu narsani ham. Ikki barobar kuch bilan o'ynaysizmi? Baribir. Ya'ni baribir bor ta'siri. Andijonlikmiz, baribir ko'chada magazinga chiqishingiz bor. Ko'chaga chiqishingiz bor. Keladi, nimaga yutishmadi? Maka deb yutqizib. Nimaga yutqizishding? Har bitta futbolchi, muxlis so'raydi. Nimaga yutqizdinglar? Nimaga bunaqa bo'ldi? Hozir 2-0 3-2 yutqizib qo'ydik-ku. Nech pulga sotdinglar? Shunaqa gaplar ko'payib. U futbolchini o'ziga ham yoqmaydigan gaplar bu. Shuning uchun ham ikki barobar o'zini kuchi bilan o'zini kuchi yetmasa oxirgacha tirishib shu Andijon futbolchilari ko'proq mehnat qiladi. Ya'ni buni ta'sir doirasi sezilarli. Sezilarli. Bu bu maydonda seziladi. Narigi tomondagi futbolchini maksimumida o'ynayotgan bo'lsa, bu cheriz nimaga o'ynaydi bu tomondagisi. Xo'p, sizga aniq qilamiz, yuzlanamiz yana. Bu faqat janjallaganda sizga savol o'zi bugun. Timur aka Kapadzeni bilan o'rtangizda qanaqadir nizo borligi va siz mavsumni birinchi qismini haqiqatdan ham zo'r o'tkazdingiz. Bilmadim, ani rejim Messi yoqilib ketib qoldi, zo'r o'tkazdingiz haqiqatdan ham. Lekin hatto taklif ham qilinmadi, yig'inga ham chaqirilmadingiz, OKMK yig'iniga. Va buni juda ko'pchilik surishtirishga harakat qilganda siz bilan Kapadzeni o'rtasida qanaqadir muammo borligi va aynan shu muammo sababli Kapadze sizni chaqirmagani haqida aytdi. Qanaqa muammo haqida gap ketyapti? Faqat batafsil to'liq aytsangiz. Temur aka Kapadze bilan oramizda hech qanaqa muammo bo'lmagan. Shu paytgacha, hozirgacha ham ko'chada ko'rsak, salom alaykumiz bor, uydagilarimni so'raydim, men Temur akadan xaroqol so'rayman. Az bo'lni kelganda bilmasam endi o'zini fikrimi, o'zini o'yinchilari bormi? Xo'p, olimpiadagi bolalarni, ya'ni o'sha olimpiadagi bolalar yoki olimpiadaga borgan bolalardan o'zingizni kuchsizroq deb o'ylaysizmi? Yo'q, harakat qilardim. Ulardan kuchliroqman deb o'ylaysizmi? Kuchliroqman deb o'ylayman. Ha, yomon emas. Yaxshi. Xo'p, menimcha katta ehtimol bilan o'sha olimpiadan ketib qolganingiz o'zingiz bilan metallurgga balki shu ta'sir qilgandir. Endi o'zim xohlab ketganman-da, chunki yo'qdan. Temur aka xohlab edi, bu narsa bo'lmagan yo'q. Chunki men o'ynash xohlaganman, tezroq o'sish xohlaganman. U yoqda yurganimda yana 6 oy umrimni o'tkazardim. Zaxirada. Zaxirada. Yoshlarda o'ynardik biz. Bizda shunaqa shans bor edi-da, agar asnoda tushmasangiz, dublda sirasi bu kuz 90 min praktika bo'lar bo'ynagan. Temur aka har o'yinni kuzatadi. Xo'p, mana olimpiadadan, olimpik proyektidan o'zingiz xohlab ketganingizga hech afsus qildingizmi, qilmadingizmi? Osiyo chempionati bo'ldi, olimpiada bo'ldi. Yigitlar yaxshi-yaxshi jamoalar, yaxshi-yaxshi kontraktlar qilib ketishdi hamma joyga. Mana olimpik tarqab ketdi. Agar balki o'shanda ketmaganingizda metallurgga sabr qilganingizda, balki sizda ham shans bo'lardi, balki olimpiya terma jamoasida o'ynagan bo'lardingiz.
balki yana ham mashhurroq bo'lgan bo'lardingiz, balki hozir ba klubiga o'tib bo'lgan bo'larmidingiz katta maoshga. Afsuslanasizmi yo'qmi? Endi vaqt o'tdi, men bo'lgan vaqtdan men afsuslanish yo'q. No, Olimpik proyekti. Men shu Paxtakor, masalan, Bunyodkor yaxshi jamoalarni o'zini yoshidagi eng yaxshi o'yinchilarni yiqqan va o'sha futbolchilarni ko'rsatgani o'sha Olimpik proyekti vaqtim zo'r bo'ldi. Hozirgacha mana o'sha proyekt oxir-oxir mana Olimpiadaga olib chiqildi, tarix yaratildi. Xo'p, Olimpiadan qanaqa tomosha qildinglar? Siz to'g'risini aytinglar. Ya, ko'rdim, bordi. Ko'rdim, hamma harakat qildi. O'yinda masalan, yutqazish hech kim tushgani yo'q. No, baribir bormaganingizga biroz bab nimadir o'tgandir bu yerda. Aytishimizdan o'tdi. O'tdi-yu, lekin ularni yutqizishini tilaymiz. Yo, endi albatta yutqizishini tilamaymiz-ku. Albatta bu yarim hazil bilan berilayotgan savol. No, baribir o'kinchi bo'ladi-da ko'rib. Chunki bu yoshda faqat bir marta bo'ladi odam. Bunaqa imkoniyat faqat bir marta bo'ladi. Kelinglar ham loyiq edinglar borishga. Mening fikrim, loyiqligini bilib turib ketmayotgan ikki hissani qilaman. Masalan, kuchsizroq bo'lsa, qaysidir raqibiga konkurentsiyada yutqizayotganini o'zi hissa, odam aytadi-da, bu mendan kuchliku, bu borish kerak deb. No, o'sha paytda sizlar kelinglar prime day deydilar. So'nggi zayafga e'lon qilinadigan payt. Hatto siz yig'iniga ham borib keldingiz. Sizdan boshlaylik bo'lmasa. Borganda nima deb o'yladingiz? Bora olaman deb ishondingizmi masalan? Mashg'ulot o'tkazdingiz, birga yurdingiz. Sizdan bir voqea bor edi beradingiz. Yo'q, voqea. Bor ko'r. Qarqotda hammasi. Eshitdik. Qani? Ya, ishonch bo'ldi. Ya, to'xtang, bular kulgan narsani aytib bering oldin. Bular nimagadir kuldilar, ma'nosini aytdi. Esga kelib ketdi. Ya, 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 betta hozir nimadir voqea esga tushdi. Esga tushdi, lekin aytmoqchi emas. Qani shundan boshlang. Nima keldi? Men prosta kuldim. Ya, siz prosta kulmaysiz. Az bordi nima bo'ldi qani? Ya, eshitmayman. Bordi. Eshitmayman. Bo'ldi, bordik. Bor, yurib kelishdi. Bilmaganim bor. Bilmagan. Nima degani shu tushuntirib beringlar endi. Bizda trenirovka endi sal kuchliroq. Ha, Andijonda. Biz ikki mahal ham bo'ladi. Biz u payt ta'tilga chiqdik, masalan, o'yinda FIFA kunlari bo'ldi. Biz bu yoqda ikki mahal trenirovka qildik, bular Toshkentda kelib zubur deyirdi. Shunga dam olib kelishdi. Ne, nimaga bo'ldi uni mashg'ulot? Ya, ular ikkalasini ikkala trenerni trenirovkasini solishtirganda biz Toshkentda dam olgandek bo'ldi. Ha, ya'ni u yerdagi mashg'ulotlarning fonida bu dam olish. Biz Andijonda juda trenirovkalarda eng kam 8 km yuguramiz-da. U yerda 3 km yugurdik. Uzoq. Ko'proq to'p bilan. Shunga maza qildik biz, dam oldik. Ha, endi tushunarli. Yo, boshqa narsa bormi? Ya, ya. Endi Temur agani o'yin stili boshqa. Teoriya ko'proq. Raqibga mana nima ko'radi? Hamma o'tiradi, kamera yoqiladi, noutbuk ochiladi. Bitta-bitta o'rganiladi. Hop, mana bordingiz yig'inga. Ba'bir ko'ngilli biruvchi sezadi, balki qolarman, balki borarman Olimpiadaga deb. Sizga mashg'ulotlar paytida o'zingizdan qoniqdingizmi o'sha mashg'ulotlar paytida ko'rsatgan o'yiningizda, ya'ni borishga haqqim bor edi degan fikr bormi yo'qmi deb? Birinchi kuni yig'ilganimizda men bilan Sherzod Esonovda Fransiya posolstvosiga bordik. U yerga borib, vizaga topshirib chiqdik. Uje menda sal nimadir uyg'ondi-da, o'zimish. Ha, ozgina bo'lsa ham umid bo'lsa kerak deb. Kelgan trenirovkalarda yomon emas, yaxshi qatnashdim. Yaxshi bo'ldi. Faqat o'yinda sal bir-birimiz tushunish qiyin bo'ldi o'yinchilar bilan. Siz individual tortishingiz kerak o'yinni Andijonda, bu yerda naborot bu yoqqa berishingiz kerak, strategiya kirdi. Shunga ozgina qiynaldim, unaqa, lekin o'zimni yaxshi ko'rsatdim, unda ham yomon emas bo'ladi. Hozir lekin oxirgacha kutdim, shu bo'lib qolardimi? 22 tali sostav zayafga chiqishiga 2-chi kunimga chiqdi. 2-chi kungacha kutdim. O'zimda ishonch bor edi, umid bor edi. Balkim. Ro'yxatda yo'qligingizni ko'rganda nima his qildingiz? Tushkunlik bo'ldi ozgina. Sal ichimdan nimadir o'tdi. Borishga loyiq edim deb o'zim o'z futbolchisi. Albatta, hamma o'zining imkoniyatini biladi-ku. Keyin mayli dedim. Sekin o'zimiz trenirovkalarga qo'shilib ketdim.
eslaganda o'zi 1 sekund pauza bo'lib qoldi-yu. Siz umid ham qilmaganmisiz eskari? Yo'q, bilmayman. Nimaga? Bilardim, chunki chaqirmasak. Chaqirmasligini bilardi Temur akam. Shunday. Daraja jihatdan loyiq edim deb ayta olasizmi? Endi bir marta ishonch bildirganda ham bir ikki marta, yoki uch marta zborga chaqirganda o'zim ko'rsatardim. Oldin nima hozir ikkita bora olmagan yigitlar, masalan, hozir yarim hazil, yarim chin bilan, ikkalasida ham futbol tilida jajda qolgandi. Aytilmagan narsa qoldi. Men umid qilaman, terma jamoada uddalaysizlar buni. Mayli, Ali terma jamoasida nasib qilmayapti. Lekin terma jamoada nasib qilsin, faqat Instagramda kamroq o'tirib, ko'proq mashg'ulot qilsanglar. O'zim Anjon bilan o'zim Instagramga kucham qolmasa kerak, mashg'ulotlardan keyin. Men bir marta bordim Anjon mashg'ulotlariga. Bir yaqin akamiz bilan orqada shuni mashg'ulot paytida stadionni bir burchagida o'tirib ko'rdik. Bilmadim, etdi masalan, uncha-muncha sport bilan shug'ullanmaydigan odam agar shu ishni qilsa, shu kulamani. Menimcha nasibga deb chiqib ketishadi uni mashg'ulot oxirida. Ko'tarib chiqib ketishadi, chunki u endi savol shundan iborat. Andijonni hozirgi holati jismoniy futbol ustiga qurilganmi? Yo ko'proq individual mahorat evaziga yutyapsizlarmi o'yinni? O'zi nimani ustiga qurilgan bugungi kundagi Andijon? Jismoniy holatmi? Ya'ni buni sizlar sezasizmi raqiblar bilan o'yin paytida? Ya'ni sizlar yaxshiroq, ular charchagan paytda sizlarda kuch borligini. 70-minutdan keyin o'sha boshqa o'yin bo'ladi. Ularda ko'p charchagan bo'ladi, bizda kuch 90 minutgacha yetadi. Ular qaytadi orqaga, sekin o'tiradi. Futbol tilida aytganda. Bizda ikkinchi dixani ochiladi 70-dan keyin. Shunaqa. Bizda chunki qo'shimcha trenirovka ham bo'ladi. Mana bir kunlik, mana ikkalinglar mana hozirgi kundagi Anjonni bir kunlik mashg'ulotini aytib bering, nima-nimadan iborat. Mana ertalab nechida yoki abedda nechida bo'ladi, nima qilasizlar? Bu endi albatta teoriyani aytishingiz shart emas. Bu banya qatga chiqib kelishingiz, qattan ochilishingiz, siz qaysi tomonga yurib kirishingiz, ularni aytish shart emas. Ну, тренировочный процессы. Силовой, ya'ni kuch ishlatiladigan tренировкалар haqida. 2 mahal tренировка bo'ladigan bo'lsa, har kuni 2 mahal. Yo'q. Kun ora 2 mahal. FIFA kunlari, dam kunlari 2 mahal bo'ladi. Chempionat o'yin paytlari 1 mahal. Bir mahal kuchi tejab o'yinni. Masalan, kun o'yinimizga bir 7 kun, 6 kun qoladigan paytda bir mahal bo'ladi. Agarda 15 kun, 16 kun bo'lib ketsa, hozir cho'zilib ketyapti-ku. Shunaqada 2 mahal trenovkalar bir 5-6 kun bo'ladi, abzalting. Ertalabki trenovka masalan, issiq, hozir issiq bo'lib ketyapti. Shunga 6:30, 7 da chiqamiz. Ertalab, bomdoddan keyin 9:30 gacha trenovka bo'ladi. Keyin uyga. Bazaga yoki bazada qolamiz, abet qilib ozgina uxlaymiz. 6:30 da keyin ikkinchi treningimiz boshlanadi. 8:30, 8 da keyin qaytamiz treningga. Xo'p, ketdik. Mana bugun Andijon haqida hamma gapiradi, hamma zo'r jamoa, endi brendga aylanib boryapti. Avvalo muxlislar, bunga aniq to'xtalamiz-ku. Xo'p, nimaga aynan katta jamoalar bilan o'yinda katta o'yin ko'rsatasizlar va boshqa paytda boshqacha o'yin? Mana masalan, Navbahor, Paxtakor, OKMK, farqi yo'q, masalan, sal neftchi, sal teparoqdan qaraydigan jamoalar bo'ladi-ku o'zi, elitni jamoalar. Ularga qarshi anaqa yo'qolib ketadi, rejim real yo'qolib ketadi. Boshqa paytda Kumikov Fanjoniga o'xshab qolasizlar. U nima bilan bog'liq? Nastroymi yo ko'tarma puli yo'qda yaxshiroq berilmi? Bu shuni izohlab beringlar. Mana tasavvur qiling, ertaga Navbahor bilan o'yin Andijonda. Ertaga mana bir hafta qoldi. Qanaqa tayyorlanadi personal? Jamoa. Masalan, men o'zimni tayyorlanishim. Yo'q, butun jamoa. Mayli, siz o'zingiz haqingizda aytib bering. Jamoa haqida aytib berasiz. O'zimniki, masalan, o'yinchilarni hammasini bitta-bitta o'zingiz paysingiz, masalan, qanot himoyachisini ko'rasiz. Ha, qanot himoyachisini ko'rasiz, komandaning o'yinini o'zingiz ko'rasiz. Unga yarasha har kuni o'ylaysiz, shuncha muxlis biz oldimizga kiradi ko'rgan o'yinni. Navbahor bilan o'zingiz bilasiz qanaqa ziddiyat prinsipialni bor. Prinsipialni bor. Shunga yarasha baribir nastroy kuchli bo'ladi, juda boshqacha bo'ladi. Men ular zo'r sostavi bo'lgani bilan bizda unaqa zo'r sostav bo'lmagan taqdirda ham jang bo'ladi, har bir metrga jang qilamiz. Xo'p, buni tushundim, buni bilaman. Nimaga katta jamoalar bilan katta jamoalardek o'ynaysizlar, o'rta miyona jamoa bilan o'rta miyonadek? Shuni tushuntirib bering. Unga to'g'risi o'zim ham bilmayman. Boshqacha bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Endi katta jamoalarda yaxshi o'yinchilar ko'p. Masalan, ularda
sifatli o'yinchi 2-3 mamitda hal qilaradi. Hal qilish mumkin o'yinni masalasini. Bu oddiy jamoalarda boshqacha. Biz o'sha o'yinchiga ko'proq xalal qilsak, o'yin bermagan. Bizda o'yin stil boshqacha. Chunki ular qiynaladi biz bilan o'yinda. Bizda unaqa o'yin yo'q, potensial kuchli. Bizda hamma o'rtacha o'yinchi. Ma'o Shavkatda emas. Yaja kelishtirinchi katta emas demaylik. Hamma mehnat qiladigan bolalar. Bizda katta o'yinchi, nomi ulug' yo qanday o'yinchimiz yo'q. Stabil o'ynab kelgan yo bo'lmasa kichikcha o'ynab kelgan o'yinchi o'zimizni jaydari. Balki kuchinglar ham shundadir. Xo'p, qaranglar. Mana o'zi aslida teskarisi bo'lishi kerak emasmi? O'rta maydonroq jamoalarga qarshi ularni ba'zi jismoniy holatida, ya'ni fazadan fazaga hujumga o'tayotgan paytda ba'zi xatolar ko'zga tashlanadi. O'sha bitta tayanchani himoyachisini noto'g'ri bitta pasini o'zi yetishi mumkin o'yinni burib yuborishga. O'zi O'zbekistonda 3ta yaxshi tayanchani himoyachisi bor. O'zi bor yo'q 3ta. Uni ham hozir 2tasi formada, bittasi o'zini urg'inida o'ynayapti. Bitta tayanchani himoyachisi bor xolos O'zbekistonda. Men nima demoqchiman? Qaytanga kuchsizroq jamoalar bilan oson bo'lish kerak emasmi sizlarga? Ularni bo'g'ib tashlashingiz kerak emasmi jismoniy kuch evaziga? Lekin sizlarda aksincha bo'ladi. Kuchsizroq jamoalar bilan o'yinda ayrim epizodlar bo'ladi, avtopilotda yurasizlar. Nu katta jamoalar bilan o'yinda tushunmay qolaman, qayerdan kuch keladi, qanaqa o'yin qayerdan kelyapti, bu rejada bormi, oldindan o'ylanganmi? Mana birgina Navbahor ustidan qozonilgan g'alaba. O'rta maydon komandalari bilan masalan biz o'zimiz uyimizda o'ynaydigan bo'lsak, bitta gol urib olsa ular o'yin nimasi umuman o'zgarib ketadi. Faqat orqaga yotib, vaqt cho'zib, uje biz asab, hamma bolalarning asabi buzilib, o'zi xohlayotgandek o'yinni chiqara olmaydi ko'pchilik. Biz futbolchilar. Katta jamoalarda o'yin ochiq bo'ladi. Ya'ni ular qo'rqmaydi risk qilgan. Chunki ular faqat oldiga o'ynaydi, biz kutamiz ularni. Biz qarshi hujumda. O'rta maydonga kamandalar bilan o'rtada o'yin bo'ladi. Shunda qiynalamiz. Men tushunishim bo'yicha sizlarni erta kutib olmaydi, hujumga chiqayotgan paytingizda kamida 5ta himoyachi bilan orqada turadi, 5ta bitta opornik pastga tushadi, 6ta bo'ladi. Sizlarni xato qilishidan kutib turadi ular. Shunaqa. Biz yani, kirishimiz qiyin bo'lib qoladi. Biz unaqa nimaga o'rganmaganmiz. 6ta zashda o'ynashsa, pozitsion hujum. Pozitsion hujumga unaqa hozir unaqa tayyor emasmiz unaqa hujumga. Jamshid Iskandarov Andijonga o'tsinmi bo'lin? Pozitsion hujum masalasi. O'zgaradi. Agar tanlash kerak bo'lsa, Odil Hamrobekov talarmi deydilar, Jamshid Iskandarov agar bittasini o'tishi imkoni bo'lganda, o'yin uslubiga. Biz o'yin uslubimizga tushadigani Hamrobekov deb o'ylayman. Siz? Hamrobekov qora mehnat qilib turadi. Siz menimcha tayanchani himoyasini bilmadim. Lekin o'zimizga ham yaxshi ovoz. O'zimizdan. Esga chiqib qoldi, hozir borish kerak oldiga. Ya, siz 2ta variant aytdingiz-da bizga hozir olish kerak bo'lib qolsa deya. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BMB, Zamin Qurilish, Epa, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokan Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Ke Andijon jamoasini bugungi kundagi 3ta eng kuchli tomoni nima? O'yin uslubi. Albatta, bu o'yin uslubi bo'lishi mumkin, bu o'yindan boshqa faktorlar bo'lishi mumkin. Abarona, kontratake, standart. Üçte en kuchli tomon. Üçte en kuchsiz tomon. Unga siz javob bering. Ha, sen javob ber.
Ya keni kutsuz demeylikdi. Şu işləşi köproq işləşi kerak bo'lgan jihati uchta. O'sha yetib turganimizda o'sha shotni ushlab qolish. Bizda unaqa oxirgi o'yinlarda shunaqa bo'lmaydi. Ko'p jamoalar ko'rayotgan bo'lsangiz, masalan bitta gol uradi 70-minutdan keyin yotadi, vaqt cho'zadi. Bizda shunaqa narsa yo'q bizda. Biz komandalar. Sizni bilmaymiz. Xohlamaysizlarmi yoki o'rganmadinglarmi hali? Xohlamaymiz ham deb o'ylayman. Chunki bizda komandada ko'proq yoshlar. Bir ikkita stariklar bor. Ularni tez orada ketkazib yuboramiz deb. Yo'q, eng ko'proq yoshlar bo'lyapti. Hozir mana ketding, mana yarmi Erkinov ketdi, Bashniyak ketdi, Berdiyev ketdi. Ha, bu yoshlar qo'lga o'tgan ekan-da Andijonni. Mana qarang, Andijon jamoasini harakat vektori umuman so'nggi yillarda men bemalol namuna qilib ko'rsatish mumkin deb ayta olaman. Superligada Olimpikdan keyingi o'rinda eng ko'p yoshlarga imkoniyat berayotgan jamoa bo'lib turibdi. Endi Paxtakorni aytish mumkin, u Paxtakorda moliyaviy holat sababli boshqa variant bo'lmay qoldi. Paxtakor noilojlikdan shu ishni qildi. No Andijon atayin mana shu aynan reja bo'yicha kelyapti. Mana yosh futbolchilar bilan tuzilgan jamoada ham o'ynab ko'rdingiz? Ya'ni stariklar bilan ham o'ynab ko'rdingiz. Nima farqi bor ikkalasini? Mana mana shu masalada. Stariklarda kuchi to'g'ri. Men starik demaylik, yoshi katta tajribali futbolchilar. Yoshi katta tajribali futbolchilar. Endi baribir hozir 90 minutga baribir kuchi yetmaydi. Unaqa tez bo'lmaydi ham. Yoshlarga qaraganda yoshlar tirishuvchan, harakatchan bo'ladi. To'g'ri tajriba yetishmasligi mumkin. Ne tajribali o'yinchilar tajriba evaziga ko'p o'yinlarni olib chiqib ketib qolayotgandi lekin. Endi yoshlar bilan o'ynayapmiz. Har bitta momentda harakat qilib, oxirgacha tirishib, kurashib, shu menimcha Andijon o'yini ko'proq yoqyapti hamma muxlislarga. Shu oxirgacha harakat qilayotganimiz uchun. Siz fikringiz? Umuman siz ham mana yosh kattalar bilan ham o'ynab ko'rdingiz, Olimpikda ham o'ynab ko'rdingiz. Qanaqa farq qiladi yoshlarga suyangan jamoa bilan ko'proq tajribali futbolchilar rishat qiladigan jamoalarning farqini? Endi yoshlar o'ynagani yaxshi. Bir yilda, ikki yilda, uch yil, to'rt yilda keladi. O'sha tajriba. O'sha yoshlar ko'taradi. O'sha yoshlarga sharoit bersa, hammasi bo'lsa, oldiga o'sish bo'ladi. Xo'p, mana Superligada hozir ana narsa juda moda bo'ldi. Boltiq bo'yidan legioner olib kelish. Oxiri Vich bilan tugaydi familiyasi. Albatta yoshi 30 dan katta bo'lgan bo'ladi. Oxirgi mavsumlarda hech qayerda o'ynamagan bo'ladi, lekin albatta O'zbekistonga kelib biror bir jamoadan joy topadi. Va murabbiy ham qaraydi, mana 19-20 yoshli hali zelenoy bolalar, yashil bolalar hali katta o'yin ko'rmagan, oyoq qaltiraydi. Bu tabiiy hol. Undan ko'ra deydi mana 30-31 yoshli mamuni tushiraman, Serbiya yoki Chernogoriyalini tushiraman. Bu tushib 90 minut zadachani qilib beradi qo'ldagi qo'yilgan deydi. Va mana shu narsa baribir sekin-sekin yoshlar o'sib kelayotgan bolalar demaylik, o'smirlar futboldan keyin tepaga ko'tariladigan paytda menimcha ko'p muammo bo'lyapti. Hozir siz ham yoshlar bilan birga o'ynagansiz-ku. Nechta tanishingiz hozir Superligada asosiy tarkibda o'ynayapti, asosiy figura sifatida? Yoshlardan tanib chiqqaningiz. Alisher Odilov bilan birga akademiyada o'qiganman bilan. Endi Olimpik variantini olib tashlang, Olimpikdan boshqa. Qaysi jamoada bor? Qaysi Superliga jamoasida bor? Siz taniydigan yosh futbolchi. Odil Abdumajidov. Metallurgga o'tdi-ku. O'sha Olimpikki-ku. Mana Olimpik proyektini, mana Olimpik yo'q bo'lsa, u Andijondan chiqqan. Endi Olimpik Metallurgda o'ynadi, kelgan Olimpikka. Eng yaxshi o'yinchilarni yig'di. O aksin o'rta million o'yinchi bo'lmaganda. O'zini yoshligi eng yaxshi proyekt emas odil. Xo'p, o'z umuman o'zbek futbolida bugun yoshlarga, yosh futbolchilarga murabbiylar qanchalik ishonyapti? Keling, savol umumiylashtiraman. Endi yoshlar o'z ustiga ko'proq ishlash kerak. O'zini ko'rsatish kerak. Potensial haqiqatan ham ishlay bo'lsa murabbiy qo'yadi. Ya'ni bu anu serb yoki balqonli futbolchini yutib chiqish ham o'zini qo'lida. Ko'p murabbiylar hozir hammasi nimaga qarayapti? Rezultatga. Shuning uchun ham yoshlarga kam e'tibor berilyapti deb o'ylayman. U imkoniyat berishi ham kerak emasmi oldin u sal potensialini ko'rsatish uchun? Umuman o'ynamayotgan bolalar qancha hozir? Endi murabbiy hammasini haqlab oldi. Masalan, biz 2-3 ta o'yin podryad yutqisa, trener barib ketib qoladi. Ketish ehtimoli katta bo'lib qoladi. Shuning uchun ham
yoshlarga imkon berish shuning uchun ham darajasi past deb o'ylayman. Ya'ni ishonmaydi. Xo'p, Andijon nimaga ishonyapti sizlarga? Unisi ham borlash. Ya nima bilan Andijonni ishontirdinglar? Endi ko'p yildan beri masalan Andijonda men o'zim 5 yildan beri Andijonda o'ynayman, boshqa komandaga har bormaganman. To'g'ri zaminda o'tirgan paytlarim ham bo'lgan, harakat qilib, tirishib, trener ishonchini oqlab keyin o'ynadik. Biz ham o'zidan birdaniga chiqib qolmadik. Endi mana ishonch bildiryapti, ishonchini oqlayapmiz. Komandaga qanaqa? Andijon taklif tushishi bilan miyamda faqat o'sha yerda o'ynash bo'lgan. Andijonga taklif tushganda xayolingiz kelmadi, faqat standartdan o'ynaydigan jamoa orqada 5 kishi turadi. Yo'q, naqd bo'lmagan. Xo'p. Chunki ular o'tgan yilda 6-chi o'rinda tugadi. Endi mavjud yaxshi taklif deb o'yladim. Masalan, hujumchilar ham yaxshi edi, o'yin uslubi ham normal. Masalan, bir tursa ham, rezultat uchun o'ynaydigan jamoa. O'z shuna yaxshi jamoa edi. O'yinlarni kuzatardim bo'ldim. Biz bilan o'yinda ham ko'rganman. Biz yutqazganmiz 5-0 metavar qilganda. O'yin uslubi ham murabbiyda sizning sizga aytganimdek to'pni vaqt cho'zib nima qilishni bilmaymiz biz. Komanda vaqt cho'zib tempni o'ldirishdi. Xo'p, mana o'yinni sotdi degan gap qayerdan chiqdi bo'lmasa men Andijonni oxirgi 2 yil ichida birinchi marta eshitdim. Sizlarni o'yinni sotganlikda ayblanganligingizdan. Endi muxlislardan chiqqan. Muxlislardan iltimos qilib so'rab qolardik. Biz masalan jonimiz berib o'ynaymiz. Andijonlik bolalar timmoli komandani sostavida ko'p. Unaqa ko'chada yurishi bor. Keyin xoram, men bilasiz, baribir hech kim yoqmaydi. Iltimos qilib so'rab qolardik bizdan unaqa, unaqa narsani kutmanglar, chunki biz halol futbol o'ynaymiz, halol mehnatda yuribmiz. Xudo xolasa O'zbekiston Superligasida yaxshi o'rinlar deganimiz Andijon komandamiz. Sizlar bilan sizmi? Yo'q, faqat fikr. Nima desa bo'ladi? Biz baribir o'yin sotmaymiz. Muxlislarni gapi bilan ishni o'zgartirmaydi. Qanaqa yashirib bekitib sotasizlarmi? Sotsangiz. Masalan, yutsang yutdi deydi. Yutqazsang sotdi deydi. Ya bu birinchi marta-ku. Bu birinchi marta men eshitdim. Oxirgi 3 yilda men Andijonni kuzatib boraman. Hamma pressiyasini. U gap bitta ultrasi yozganida emas-da. Gap butun Andijonda shu gap bo'lib ketib qolgan edi. Ana muxlislar hamma chatga kirsa, qayerga kirsa shu gapni yozayotgan edi. Gap bitta ular yozgani uchun hamma shunaqa deb o'ylab qoldimoqchi emasman. Butun Andijon shunaqa deb o'ylaganini 2-0 ga yutib turgan joylarda balki 3-2 ga yutqizganingizni alam qilgandir muxlislarga. Alam qilgandir shunaqa, to'g'ri. Balki endi albatta bu hazil o'yinni sotdi degan, lekin buni tekshirib ko'rishadi. Albatta, bemalol tekshirasiz. Biz unaqa narsa. Yo'q, yo'q, bu hazil, bu jiddiy qabul qilmayli. Xo'p, ketdik. Ikkalaylarda ham joriy mavsum boshida siz Andijonga keldingiz. Sizda taklif bor edi boshqa jamoaga o'tish, adashmayotgan bo'lsam. Va yaxshiroq ham taklif edi Andijonnikidan. Nimaga qoldingiz? Nimaga, ya'ni nima uchun qoldingiz Andijonda? Yana bu yil o'zimni bir yil Xudo xolasa yaxshi zo'r ko'rsatib, keyin boshqa takliflarni o'ylab ko'rish niyatim bor o'zimda. Lekin boshqa joyga borsam bunchalik o'ynamashim mumkin edi, sostavda o'ynamashim mumkin edi. Shuning uchun ham bu yil qolib, statistikani hamma narsani yaxshi qilib, Andijonni xalqini rozi qilib etmoqchi edim. Siz Andijon kelayotganda o'ylaganmidingiz yarim mavsumda shuncha assist, shuncha gol ishtirok etishingizni, umuman Andijon bilan bunaqa furor ko'tarishingizni? Adashmasam men sportsuzi Ramziy Tur terma jamoasini tuzib boraman-da har turdan keyin. 4 marta joy oldingiz biz sizga Ramziy jamoadan. 4 yo 5 marta oldingiz. Har o'yinda tushdingiz, gollar biz sportsuz qaqras shuni o'z qo'yib ketamiz. Siz assistlaringiz, gollaringiz aks etgan videoni yasadik. Sezganmidingiz shunaqa progress bo'lishini? Yo taxmin? Yo, endi men birinchi keldim Andijonga. Murabbiyda trenerlikka asosan trenerlikda Nagelsmannni ko'rib, o'zimda qanaqa deb kuch bo'ldi. Bunaqa hali trenerlikka qilmaganman. Ha, bunaqa jiddiy kirishmagandingiz. Yo'q. Yo'q, trenerlikka jarayonim Nagelsmannga bo'lmagan hayotimda.
bunaqa qattiq treningovkada. Chunki birinchi kunlarida maza qochib qolgandir undan. Tojikistonga borganimizda birinchi bor shoqilgan. Ancha 2 mahal treningovka ancha ko'p. Faqat uxlardik. O'z boshqa narsaga kuch ham qolmasa kerak o'zi. Ovqatlanardik, kek bu yoqsa na to'g'ri yo'qligi joyi. Ovqatlanardik, uxlardik, bo'ldi. Xo'p, maydonda bu mashg'ulotlarni nafini nimada sezdingiz? Ya'ni oyog'idagi kuch ortganidami yo ko'proq yugurayotganini nimada sezdingiz? Mana shu mashg'ulotlar nima foyda berganini? Qaysi asmini maydonda seziladi futbolchi? Masalan, qaysi mashg'ulot qilmay qo'ysa, ani charchab qolganini sezadi, bu yerda bosh og'rib qolganini. Shu ma'noda aytmoqchiman. Shuni batafsil tushuntirib bersangiz. Hozirgi o'yinda Mez o'chib qolgan bo'lsa, oyog'ida shekan. Voy, zo'r tushuntirdingiz. Zo'r tushuntirdingiz. Oyog'ida kuch bor-da, chunki bizda. Bu degani juda aniq pas bermasangiz ham to'p olib qo'yish kuchingiz yetadi degani. Masalan, mez tez rishena qabul qilmasa ham, oyog'ingizda kuch har doim turadi. Keyingi rishena. Chunki siz sherigingizga berasiz, o'zi har qilib oladi. Aha. Bugungi Andijonni muxlislar haqida ozgina gaplashamiz. Men o'ylayman, sizlar bemalol faxrlansanglar bo'ladi. Butun bu O'zbekiston emas, men bemalol qo'rqmay ayta olaman. O'sha qo'shni mamlakatlarda bo'lgan odam sifatida bu O'rta Osiyodagi eng zo'r muxlislar armiyasi. Hatto o'sha men bir Pro Ligadagi bir o'yiningizni sharhlagani borganmiz biz Andijonga. O'shanda roza payti edi. Ramazon payti edi adashmasam, kubok o'ynaydi menimcha, Pro Liga emas, kubok o'ynaydi. Turon bilanmi, Islomiymi? Kubok o'ynaydi. Kubok o'ynaydi. Roza paytida banner ko'tarib issiqda keluvdi muxlis, ancha muxlis keluvdi. Men o'ylayman, sizlar faxrlansanglar bo'ladi o'zingizlarni fan klubingizlar bilan. Xo'p, ularni ta'sir doirasi qanaqa seziladi maydonda? 12-inchi o'yinchi. Bu oddiy so'z. Buni qanday nima desangiz? Qo'llab quvvatlashadi. Ancha. Hmm. To'pni yurg'izganingizda ham o'sha oyog'i sezib yuradi. Ya biz tomonda deb o'ylaysizda, hamma shovqin ham biz tomonda bo'ladi. Agar biz shuncha o'yin ko'rgan bo'lsak, agar vaqtda ko'ramiz o'zlar deb boshida. Stadion o'chadi. Keyin biz ataka qilsak, ya'ni go'zergan payt saperni ko'rsa, stadion o'chadi, bo'l. Masalan, bir xil komand o'yinlar bo'ladi. Azizda vaqt taqrib bo'ladi, biz sizni ko'rib o'chadi. Bu yomon-ku. Saperni ko'rsa. Saperni ko'rsa. Ha. Men o'chadi deganim, anu gol o'tkazib yuborgandan keyin hammasi jim bo'lib qoladi deb aytyapsizlar degan ma'noda tushunibman. Sapernik bizga gol ursa, anu boshqa joylarda baqir chaqir bo'ladi. Vau, duvoradi. Bizda unaqa bo'lmaydi, sapernik gol ursa. Negativ ham bo'lmaydi. O'sha payt bizda sistek chalib yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Biz naborat yana Hadi shaharlar. Oxirgacha. Oxirgacha. Mana masalan, har safar har xil banner ko'tarishadi. Masalan, hakamga insof, oyi bugun Andijon o'yini bor. Mana sizga rasmlarni qo'yib ketamiz. Sizlar shuni stadionga chiqayotganda ko'rasizlar, to'g'rimi? Har safar qarab chiqsangiz kerak, nima erishdi ekan bu safarda. O'shaga qarab chiqiladi. Razmika chiqamiz, yerda turadi. Ash tarafga atayap boramiz, razmika. qilyatib nima yozdi ekan, nima chiqarkin deb o'yinga chiqayotganini osilganda ko'rib olamizki. Haqiqatan ham bu juda ham zo'r trend boshladi Andijon fan klubi, u respekt. Unga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'p, lekin masalan ikkinchi tomoni ham bor. Andijon jamoasini muxlislari soni ortgani sari stadionni to'ldirganingiz sari sizlarni o'zingizlarda ham bosim sezilyapti uy o'yinlarida. Mehmonda biroz ishonchliroq harakat qilayotgandek tuyulyapsizlar. Fikrimda jon bormi yoki yo'q? To'g'ri. Chunki bu yil kelgan futbolchilar ko'pchiligi bunaqa muxlis bilan o'ynamagan. Hayron qolganman boshida kelganlar. Bu shovqinda. Boshqachami buni? Biz ko'p futbolchilar boshqacha o'zini his qilgan. Chunki yangi bolalar ko'p almashgan edi. Ana muxlissiz o'ynab yurgan bola birdan katta muxlisni ko'rsa, ikkita effekt berishi mumkin. Yo keragidan ortiq zo'r o'ynab yuborishi mumkin, yo hamma narsasi miyada qulflanib qolib umuman o'ynay olmay qolishi mumkin. Siz demak birinchi toifaga kirasiz. Ya'ni azart ko'paygani sari ochilaverasiz. Mana shunaqa. Ishonch bo'lursa, ishonch bildirilsa ko'rsatamiz. Mana sizni ham maydondagi bitta harakatingizda o'xshashlik bor. To'p uchun kurashda biroz agressivroqsizlar. Vaholanki, kelinglar ham wingersizlar aslida.
Bu nima bilan bog'liq? Masalan, turishib ham ketaverasiz, talashib ham ketaverasiz, to'p uchun kurash paytida siz-ku uni gapirmasa ham bo'ladi, podkastlar. Bu nima bilan bog'liq? Yo, bu murabbiyning ustanovkasimi? Taktikam shunaqa. Ya'ni shunga moslashtirilganmiz biz. Ya'ni vingerlar ortga qaytib, orqaga qaytib, ham atbor ham oldida. Shunda anu raqib qanot bilan hujum qilayotgan paytda sizlar ham ikki kishi qarshi olishingiz kerak har safar bitta futbolchini. Ustanovkasi shunaqa bo'ladi doim bizga. Yaki kurashlarda ko'proq yutish kerak. Ikki barobar yugurishimiz kerak. Mana Andijonning o'yinini har xil tahlil qilish mumkin-da, har tomondan qarash mumkin. O'zingizlar qanchalik maza qilasizlar shu futbolda? Dixaningiz ochilgan sari maza qilasiz. Andijon chatis o'yindan keyin maza. Chachapmi? Hamma o'chadi shunda yotas bu. Uning uchun faqat yutib chiqishimiz kerak, shuncha kuch yo'qotgan kelish. Xo'p, endi personal savollarga o'tamiz. Xo'p, futbolchi bo'lmaganingizda o'zingizni qaysi sport turida ko'rgan bo'lardingiz? Ya'ni deylik sportchi, futbolchi bo'lmaganingizda qaysi kasb egasi bo'lardingiz? O'zim ham oldindan boshqa sportda bo'lganman, 10 yoshimgacha. Qaysi sport? Kammata aikido degan. Qo'l jangi san'ati. Ha, shunga yaqinroq. Kombat bo'lsa oyoq ham qo'shiladi unda. Portugaliyada 2-chi o'rinni olganman. Oho. U faqat olimpiadaga kiritilmagan uchun tashlaganman u sportni. Futbolga qiziqqanman. Keyin akademiyaga kirib, sekin-sekin rivojlanib ketdim. Ha, o'shancha qo'rqmasdan talashib o'rgansiz-da, borib. Saltan emas, 4 yoshimda o'rganganman aikidoda. Xo'p, sizchi? Men matematikada yaxshi edim. Demak, futbolchi bo'lmaganingizda? O'sha matematika sohasida ketar. Kallam yaxshi. Demak, pul sanashni yaxshi bilasiz. Diplomat bilan tanaqa sumkalarga tarvolib. Xo'p, Andijon jamoasi sizni qanchalik qayta kashf eta oldi yoki o'zi potensialingiz yetilib kelganmi deysiz? Potensial oldin yaxshi bo'lgan, Paxtakor akademiyasi o'tib o'sganman. Bizda muroyatdagidek naqa emas, sharoitda hammasi Paxtakorda zo'r. Yaxshi o'yinchilar keladi Paxtakorga, viloyatda kelsa ham. Ambitsiya katta. Andijon keladigan bo'lsa, Andijonda murabbiyda eng muxlislari ko'p anusi bor. Xo'p, siz qarang, savolni konkretroq qo'yaman. Sizni Andijon kashf etdimi yoki o'zi zo'r futbolchi bo'lib boramiz Andijonga? Andijon kashf etdi. Boshidan ko'tar. Harakat qildim, boshidan ko'tar. Qaytardi futbolni. Qaytardi futbolga. Qanaqa futbol o'ynamadi. Yoshlar. Yig'ishtirib olish haqida ham bir o'ylagan bo'lsangiz kerak u payt. Dokumentimni bermoqchi bo'lmadi boshida. O'sha ketmoqchi bo'ldim. Yozda o'zi ketmoqchi edim, o'sha 6 oy dam olmoqchi edim. Ayni damda Superligada ishingizga zo'r ketmayotgan bo'lsa ham O'zbekiston Kubogida yarim finalga chiqdingiz. O'sha kubok haqida ham banner bor edi bitta. 60 yillikka eng yaxshi sovg'a bu kubok. Adashmayotgan bo'lsam, jumlasini noto'g'ri aytmagan bo'lsam, zadacha qanaqa qo'yilgan? Kubok olish. Kubok olish osiyli yaxshi bo'ladimi yoki olasanlar degan zadacha bormi? Chunki zadacha ko'p narsa hal qiladi. Qizil qumli o'yinda ko'rdik-ku. Endi olib xursand qilishimiz kerak. Ya, kerak, u aniq. U aniq. O'z zadacha bormi yoki yo'q? Endi zadacha qo'yildi. Yarim finalga chiqqanimiz. Chiqqandan keyin. O'sha jiddiylash. O'sha mish-mish to'g'rimi? Agar kubokni yutsanglar, har bir yiliga bittadan katta mashina. Shunaqa deyishdi. Biz ham hali aniqini bilmaymiz. Pulko hokimi aytgan, bu hali mashinaga balki berar. Ikkita uchta sovg'a bo'lib ketar, hokimning alohida sovg'asi bo'lishi mumkin. Endi Superliga haqida gaplashamiz. Joriy mavsumda sizlarni fikringiz bo'yicha chempionlik uchun asosiy da'vogarlar kim? Nasaf. Kuchli uchlik tuzib bering. Nasaf. AGMK. Ular ham hozir yaxshi formada. Biz. Bu yaxshi. Metallurg, Olimpik, Andijon. O'zimiz ham o'sha uchtaliga harakat qilamiz. Bu yoqda ham yaxshi harakat qildik, klubni ham olishimiz kerak, xudosi bu yoqda ham harakat qilib o'zimiz ko'rsatdik. O'sha muxlislarni xursand qilsak bo'ldi.
Bizda ko'p katta narsa kutyapti. Yubileyga harakat qilishimiz kerak ularni ko'rsam. Podarka qilgani. Xo'p, 1 2 3 o'rinlar. Nasar, Baxtiyor. 3-chi o'rin Andijon. Xo'p, Superliga yildan-yilga o'sib boryaptimi yoki jamoalar, katta jamoalar ochko yo'qotavergani sari chalkashlik bo'lgani, bo'lgani sababli intriga bordek ko'rinyaptimi? O'z Urven futbolining darajasi oshyaptimi? Sezyapsizlarmi shuni? Oshyapti. Nima deb sezyapsiz masalan? Chunki hamma komanda futbol o'ynashni o'rgandi. Oldingi dafa emas. Oldin masalan Paxtakorni ko'rsak, kamroq o'tkizaylik deb borardi ko'p komanda. Hozir hamma komanda futbol o'ynashni o'rgandi. Ham himoyalanib, ham atakaga o'tishdi. Siz bizdan misol qilib aytdingiz, sizlardan bunaqa narsani kutmadim dedingiz. Mana o'zgardik. Qolgan komandalar ham shunaqa sekin-sekin o'zgaryapti. Ha, buni tan olish kerak, chunki birinchi yili o'zbekcha futbol podkastida menimcha Xamikov personal negativ nima deydi, kuzatuvchisi bo'ldim shekilli. Nima bu futbol? Nima bu futbol? Tepib yuborib, tepib sekin-sekin mana shu darajaga olib chiqdi. Menimcha hozir haqiqatan ham kontratakada eng zo'ri, tartibli himoyada eng zo'ri bo'lib turibsiz. Mana Neftchi bilan o'yinda ham o'zingizlarga aytdik. Agar 5 ta o'tmaganingizda yutib ketardingiz. O'sha xato bo'ldi, markazni berdingiz, Neftchi bosdi bu yog'iga. Ya'ni o'sha eski tendensiya sizlarni baribir orqaga tortdi degan fikr menda yo'q emas. Bu men juda ko'p misol keltirishim mumkin, endi analiz qilgim kelmayapti. Omadsizlikka uchragan, yutib turgan, lekin yuta olmay qolgan o'yiningizlarni hammasida erta chekinganingiz, ya'ni o'sha eski futbol o'ynashga harakat qilganingiz sabab bo'lgan, to'pni tepadan o'ynab, risk qilmagan paytingizda. Qisqasi, bu meni fikrim. Ayni damda Superligadagi eng zo'r 3 ta yarim himoyachi. Qanot himoyachi. Farqi yo'q, maydon markazida harakat qiladigan futbolchilar 3 ta eng zo'r. O'zingizni ham qo'shsangiz bo'ladi. Ya, men masalan, men aytishim mumkin, men o'zim kanalimda ham yozdim. Mana shu ikkita futbolchi bugungi kundagi Superligadagi eng kuchli ikkita winger deb. Chunki sizlar yoshsizlar, kuchga to'lasizlar, ambitsiya bor, ko'z yonib turibdi. O'ylayman, natija ham o'zi ko'rsatib turibdi-ku. Asosiy kuch sizlarda, sizda statistika, sizning statistikangiz. Mani fikrim bo'yicha, men hozir Superligadagi ikkita eng zo'r winger bilan o'tiribman, shuning uchun sizlar ham o'zingizdan qo'shishingiz mumkin. Bu yoqqa chaqirdikmi? Demak, sizlar nima edi? Vodiy tilida xanuxuni odam emas sizlar dedingiz. Nima qanaqa jumla edi shu? Oddiy odam emas. Oddiy odam emas sizlar. Ha. Ketdik, sizdan boshlaymiz. Odil Qamrovbek. Ketdik. Akmal Mazgov. Keyin. Jamshid Skandir. Sizni versiz. Odil Hamrobek. Bu yilgida faqat. Farqi yo'q, farqi yo'q. Oybek Bozorov. Yana bitta. Hamdam. Yaman yuragida qopti, chunki Andijondagi. Hamdam yaxshi o'ynadi, shu o'yinda. Ketdik, 3 ta eng zo'r murabbiy Superligadagi. Sizlarni versiyalar. Endi siz boshlang. Andrey Aleksandr Xamikov. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas, keng o'rinli. Ro'zi Qurberdiyev. Ana bitta. Mirjalol Qosim. Sizniki? Timur Gapatsi. Xo'p, 3 ta eng zo'r hujumchi. Sen boshla. Rostatr Dumaralov. Ya, haqiqatan oxirgi oyda eng chiroyli gol ham, eng yaxshi o'yinchi ham unga tegdi, haqiqatan. Dariv. Tapataz.
Tapataji, Doriyev, shu Rustam Turdimurodov ekan. O'zbekiston Kubogidagi g'alaba yoki Superligadagi bronza medal? Kubokdagi g'alaba. Bronzaga mashina va'da qilishmagan-a? Kelasi bittasi bo'lsa, beradi. Osiyo nimaga Afrika chiqishimiz u yerda o'zimizni ko'rsatishimiz mumkin. Yaxshi kamandalar ketishimiz mumkin. Xo'p, hech narsa abadiy emas, bir kun baribir tugaydi har qanday ertak. Qachondir Andijondan ketish kerakligi haqida o'ylayapsizmi shu kunlarda? Balki qachondir ketish kerak bo'ladi. Yo jamoa bilan qolmoqchimisiz uzoq muddat? Rejalar qanaqa? Mana sizga aytganimdek boshida aytdim, O'zbekiston futbolini to'g'risi faqat Andijon komandasida o'ynayman deganman. Andijonda bu yil xudo xolasa o'ynab, bo'lmasam siz aytgandek bu yil boshida ketishingiz mumkin edi dedingiz, variantlaringiz bo'ldi. Bu yil o'ynab Andijon xalqini to'g'risi bironta narsa bilan xursand qilib o'zim hissamni qo'shib, keyin o'ylab ko'raman ketishdi. Ketmoqchiman boshqaman. Agar O'zbekiston klubi bo'lsa-chi? O'zbekiston klubi bo'lsa, undan o'zimiz Andijonda o'ynaganim yaxshi. Va demak, ketsiz boshqa jamoaga. O'zbekistondan tashqari. O'zi, mana parishlar bilan ketishim mumkin. Endi agentlar ham aytdi, sen ketishimiz kerak, uy tayyorsan. Xazina ishlasa zo'r bo'ladi. Andijonda o'sha kattalar qo'yormadi. Adashmasam, qo'yormagan o'zimda ham sal xursandchilik bo'ldi. Chunki yil oxirigacha yana o'zimni ko'rsatishga imkoniyatim bor edi. Adashmasam, Birlashgan Arab Amirliklari klubidan bo'ldi taklif. Ha, Yevropadan bo'ldi deyishdi. Transfer qilmoqchi bo'lishdi. Andijonni kattalar qo'yormadi deyishdi. Menga agentlar, men Andijonda o'sha yil oxirigacha harakat qilib o'zimni Xo'p, agar masalan deylik, Andijondan yaxshiroq maosh beradigan boshqa o'zbek klubidan taklif tushsa ketasizmi? Qachon? Qishdan. Men qishda. Men Andijonda qolib o'zim ko'rsataman. Demak, agar chetdan yaxshi variant chiqsa, men bu narsa bo'lsa ketaman. Xursandchilikda. Ammo masalan Andijonda qolib yana o'ynash. Boshqa Superliga klublaridan ko'ra Andijonda o'ynaganimiz ma'qul demoqchisizmi? Hozir hamma jamoa bir xil. Maoshda gapirmasangiz, bir xil o'yin. Har o'yin har xil o'yin bo'lyapti. Masalan, katta grand jamoa ham, oddiy jamoa ham bir bo'lmaydi. Har xil tayyorgarlikda bo'lyapti. O'yinni ko'rib chiqishlar boshqacha. Bunaqa muxlis bilan futbol o'ynash boshqa. Bugun suhbatdoshlarimiz Andijon jamoasining ikkita raketasi bo'ldi. So'nggi so'z o'rnida Andijon jamoasi va o'zbek futbol muxlislariga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Avvalambor chaqirganingizlar uchun rahmat kattakon. Bizni muxlislar qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Sizlarga xudo xolasa bu yil podarkamiz bor. Taklif uchun rahmat, xursand bo'ldik. Kecha eshitdik, trener qilib borganingiz eshitdik. Bizda ham bor ekan deb, bizda ham eshitadiganlar, bizda ham ko'radiganlar bor ekan deb. Sportchimizga, bizni yoritgan kanaldagi hammasiga rahmat. Muxlislarga bu yil nima bo'lsa ham, o'zi ikkita o'yinimiz qoldi kubokda. Borimizni berib shu oxirigacha o'ynab, kubok o'xshamasa chempionat bo'lsa xursand bo'lishga harakat qilamiz. Men esa bugun vaqtini ayamay, tig'iz vaqtini ayamay kelgan yigitlarimizga omad tilayman. Kelajakda men o'ylayman, kerakli vaqtda kerakli insonlar oldingizda bo'lsin, chunki karyeralarni hozir yo pastga yo tepaga qarab olib ketadigan davrda turibsizlar. Xato qilmasligingizni so'rardim. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat, tezkor munosabat, o'zingizni ring qirolidek his eting. Diqqatlilik va tezkorlik men doimo hushyorman.
chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing.